Bugun men sizlarga juda muhim masalani tushuntirib beraman. 15 avgustgacha identifikatsiyadan o'tmagan ayrim fuqarolarning pensiya va ijtimoiy yordam to'lovlari vaqtincha to'xtatilishi yoki bloklanishi mumkin. Bu gap kimlargadir oddiy xabar bo'lib tuyulishi mumkin, lekin amalda bu pensiya oladigan ota-onalarimiz, nogironligi bo'lgan fuqarolar, boquvchisini yo'qotgan oilalar, kam ta'minlangan xonadonlar va ijtimoiy nafaqa oluvchilar uchun bevosita pul masalasi degani. Men bugun sizga va'ma qilish uchun emas, aniq tushuntirish uchun gapiryapman. Kim xavotir olishi kerak, kimga bu talab taalluqli emas. Qaysi hujjatlar kerak, qayerga borish kerak, qaysi xatolardan ehtiyot bo'lish kerak, hammasini oddiy tilda aytaman. Iltimos, hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bu ma'lumotni bitta odam emas, butun mahalla bilishi kerak. Ayniqsa uyida keksasi borlar, pensioner ota-onasi borlar, ijtimoiy yordam olayotgan qarindoshi borlar, bu videoni oxirigacha eshitishi juda muhim. Avvallari pensiya va ayrim ijtimoiy to'lovlar ko'p hollarda fuqaroning ilgari kiritilgan ma'lumotlari asosida davom etaverardi. Masalan, odam pensiyaga chiqqan, hujjatlari topshirilgan, bank kartasi yoki pochta orqali pul oladi. Keyin har oy to'lov kelib turadi. Ko'pchilik men bir marta rasmiylashtirganman, endi hech narsa qilishim shart emas deb o'ylaydi. Aslida ilgari ham turli tekshiruvlar bo'lgan. Lekin oxirgi yillarda davlat tizimlari raqamlashtirilgani sababli ma'lumotlar yanada aniq solishtirilmoqda. Endi asosiy o'zgarish shuki, ayrim to'lovlarni olish uchun fuqaroning shaxsiy yashash holati, hujjatlar va bank ma'lumotlari tizimda to'g'ri identifikatsiya qilingan bo'lishi talab qilinadi. Identifikatsiya degani oddiy qilib aytganda, bu odam haqiqatan ham shu shaxsmi, tirikmi, hujjatlari amal qiladimi? U aynan shu to'lovni olish huquqiga egami, pul to'g'ri odamga tushyaptimi degan savollarga tizimda aniq javob bo'lishi kerak. Nega bunday qilinyapti? Sababi juda oddiy. Ba'zan odamning pasporti almashgan bo'ladi, lekin eski ma'lumot tizimda qoladi. Ba'zan fuqaro yashash joyini o'zgartiradi, lekin ijtimoiy organlarga xabar bermaydi. Ba'zan bank kartasi boshqa odam qo'lida bo'ladi. Ba'zan esa fuqaro chet elda uzoq muddat bo'ladi, lekin tizimdagi ma'lumotlar yangilanmagan bo'ladi. Eng og'ir holatlarda odam vafot etgan bo'lsa ham, qarindoshlari hujjatlarni vaqtida yangilamagani sababli to'lovlar davom etib ketgan holatlar uchraydi. Davlat bunday vaziyatlarni tartibga solish uchun identifikatsiyani talab qiladi. Men bu yerda bir narsani alohida aytaman. Bloklaydi degani doimiy ravishda pensiyadan mahrum bo'ldingiz degani emas. Ko'p hollarda bu vaqtincha to'xtatish bo'ladi. Ya'ni siz hujjatlarni to'g'rilaysiz, shaxsingizni tasdiqlaysiz, kerakli ma'lumotlar tizimga kiritiladi, shundan keyin to'lov qayta tiklanadi. Lekin muammo shundaki, odam buni vaqtida qilmasa, pul kechikadi. Bankomatda pul chiqmaydi, karta ishlamaydi. Mahallaga borib kelish, ariza yozish, navbat kutish kerak bo'ladi. Ayniqsa keksa odam uchun bu juda qiyin. Birinchi navbatda pensiya oluvchilar ehtiyot bo'lish kerak. Yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan fuqarolarning ma'lumotlari to'liq va yangilangan bo'lishi kerak. Agar siz pensiyangizni bank kartasi orqali olayotgan bo'lsangiz, karta egasi sizning o'zingiz bo'lishi, pasport ma'lumotlari to'g'ri kiritilgan bo'lishi, bankdagi ma'lumotlar pensiya organidagi ma'lumotlar bilan mos kelishi kerak. Ikkinchi guruh ijtimoiy nafaqa va moddiy yordam oladigan oilalar. Masalan, ijtimoiy himoya yagona reyestri orqali yordam olayotgan kam ta'minlangan oilalar, bolalar nafaqasi oladigan oilalar, nogironligi bo'lgan, bolaga qarovchi ota-onalar, parvarish nafaqasi oluvchilar. Bu to'lovlarda oilaning tarkibi, daromadi, yashash joyi, bolalarning tug'ilganlik guvohnomasi, ota-onaning shaxsiy hujjatlari juda muhim. Agar biror ma'lumot mos kelmasa, tizim aniqlashtirish kerak deb to'lovni ushlab turishi mumkin. Uchinchi guruh hujjatini yaqinda almashtirganlar. Masalan, eski pasportdan ID kartaga o'tgan bo'lsangiz, familiyangiz o'zgargan bo'lsa, turmush qurganingizdan keyin hujjatlaringiz yangilangan bo'lsa, bank kartangiz eski pasport bilan ochilgan bo'lsa, albatta ma'lumotlarni tekshirtiring. Chunki tizimda bitta harf farqi, tug'ilgan sana xatosi, PIN-FR raqami noto'g'ri kiritilishi ham to'lovda muammo chiqarishi mumkin. To'rtinchi guruh uzoq vaqt uydan chiqmaydigan keksalar va nogironligi sababli o'zi borib hujjat topshira olmaydigan fuqarolar. Men ko'p ko'rganman. Oilada menga 2 yoshli ona bor. Pensiyani o'g'li kartadan olib beradi. Ona hujjat ishlari bilan shug'ullanmaydi.
Bir kuni karta orqali pul tushmay qoladi. Bankka borishadi. Bank ijtimoiy organ bilan aniqlashtiring deydi. İjtimoiy organ shaxsni tasdiqlash kerak deydi. Natijada oddiy identifikatsiya vaqtida qilinmagani uchun oila bir necha hafta ovora bo'ladi. 5-guruh boshqa viloyatga ko'chganlar yoki yashash manzili amalda boshqa, ro'yxatda boshqa bo'lganlar. Masalan, fuqaro Farg'onada ro'yxatda turadi, lekin Toshkentda qizi bilan yashaydi. Pensiya kartaga tushadi. Hamma narsa yaxshi ketayotgandek, lekin tizim manzilni, mahalla ma'lumotini yoki parvarish holatini tekshirsa, nomuvofiqlik paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun yashash joyi bo'yicha ma'lumotlarni ham e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Agar sizning hujjatlaringiz to'liq bo'lsa, ID kartangiz amalda bo'lsa, bank kartangiz o'z nomingizda bo'lsa, pensiya yoki nafaqa har oy tartibli kelayotgan bo'lsa, yaqinda mahalla yoki mas'ul organlar sizdan ma'lumotlarni yangilashni so'ramagan bo'lsa, demak sizda katta xavotirga asos yo'q. Lekin baribir tekshirtirib qo'yish zarar qilmaydi. Men doim shuni maslahat beraman. Pul to'xtab qolgandan keyin yurgandan ko'ra, oldindan 15 daqiqa vaqt ajratib ma'lumotni tekshirtirish ancha oson. Agar siz ishlayotgan bo'lsangiz va oddiy ish haqi olayotgan bo'lsangiz, bu masala sizga to'g'ridan-to'g'ri taalluqli bo'lmasligi mumkin. Lekin oilangizda pensioner bo'lsa, ota-onangiz, buvingiz, bobongiz, nogironligi bo'lgan qarindoshingiz, ijtimoiy nafaqa olayotgan opa-singlingiz bo'lsa, siz baribir e'tiborli bo'lishingiz kerak. Chunki ko'pincha keksalar rasmiy xabarni tushunmaydi. SMS kelgan bo'lsa ham o'qimaydi. Mahalladan aytilgan gapni unutib qo'yadi. Birinchi misol. Anotaki yoshli otaxon har oy 20.200.000 so'm pensiya oladi. Pensiya kartaga tushadi. U yaqinda eski pasportini ID kartaga almashtirdi, lekin bankka borib ma'lumotni yangilamadi. Pensiya jamg'armasi tizimida yangi hujjat ma'lumoti, bankda esa eski pasport ma'lumoti turibdi. Bir oy hammasi o'tishi mumkin, lekin keyingi tekshiruvda nomuvofiqlik chiqadi. Natijada to'lov vaqtincha ushlanadi. Otaxon bankka boradi. Bank ID karta bilan qayta identifikatsiya qiling deydi. Agar u buni 15 avgustgacha qilib qo'ysa muammo chiqmaydi. Agar kechiksa bir oylik pensiya kechikib tushishi mumkin. Ikkinchi misol. Bir ayol 2 nafar farzandi uchun bolalar nafaqasi oladi. Har oy taxminan 60.000 so'm tushadi. Oilaning yashash joyi o'zgargan, lekin yangi manzil bo'yicha mahallaga to'liq ma'lumot berilmagan. Tizim oilaning tarkibini tekshirayotgan paytda bolaning ro'yxat manzili, onaning manzili va ariza berilgan mahalla bir-biriga mos kelmaydi. Bu yerda kimdir ataylab xato qilmagan, lekin hujjatlar to'liq bo'lmagani sababli nafaqa qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Shuning uchun ijtimoiy yordam olayotgan oilalar manzil, oila tarkibi va daromad haqidagi ma'lumotlarni yangilab qo'yish shart. Uchinchi misol. Nogironligi bo'lgan fuqaro parvarish nafaqasi oladi. Uning onasi qarovchi sifatida ko'rsatilgan, lekin ona yaqinda boshqa tumanga ko'chib ketgan. Amalda esa qarovni opasi amalga oshiryapti. Hujjatlarda eski qarovchi turibdi. Real hayotda boshqa odam qarayapti. Bunday holatda mas'ul organlar aniqlashtirish so'rashi tabiiy. Chunki davlat mablag'i aynan haqiqiy ehtiyojga, haqiqiy shaxsga va qonuniy asosga ko'ra berilishi kerak. Agar qarovchi o'zgargan bo'lsa, buni rasmiylashtirish kerak. 4-misol. 75 yoshli ayolning bank kartasi nabirasida. Nabira har oy pulni olib beradi. Bu o'zidan jinoyat degani emas. Agar bu rozi bo'lsa va hammasi qonuniy bo'lsa, oilada yordam sifatida bo'lishi mumkin. Lekin bank va ijtimoiy tizim uchun asosiy savol bitta. Pul egasi haqiqatan ham tirikmi? U to'lovdan xabardormi? Pul undan yashirilmayaptimi? Shuning uchun ayrim vaqtlarda pensionerning shaxsan o'zi tasdiqlashi yoki vakolatnoma rasmiylashtirilishi talab qilinishi mumkin. Bu noqulay ko'rinadi, lekin keksa odamlarning huquqini himoya qilish uchun ham kerak. Eng katta xato shuki, odamlar identifikatsiyani faqat bank kartasini yangilash deb o'ylaydi. Aslida bu kengroq tushuncha. Bankdagi shaxsni tasdiqlash, ijtimoiy organlardagi ma'lumotni yangilash, mahalladagi oila tarkibini aniqlashtirish, ID karta ma'lumotlarini tizimga to'g'ri kiritish, telefon raqami va aloqa ma'lumotlarini yangilash ham shu jarayonning bir qismi bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat. Menga hech kim qo'ng'iroq qilmadi, demak menga tegishli emas deb o'ylamang. Ba'zan xabar SMS orqali keladi, ba'zan mahalla orqali aytiladi, ba'zan bank ilovasida bildirishnoma chiqadi. Ba'zan esa odamning telefoni o'zgargan bo'ladi va xabar umuman yetib bormaydi.
Shuning uchun to'lov oluvchi odamning telefon raqami ham dolzarb bo'lishi kerak. Agar otangizning pensiyasi sizning telefon raqamingizga bog'langan bo'lsa, lekin siz raqamni almashtirgan bo'lsangiz, xabarlar yo'qolib ketishi mumkin. Uchinchi nozik jihat: qarindoshning kartasiga pul tushishi masalasi. Pensiya va ijtimoiy yordam odatda to'lov oluvchining o'z nomiga rasmiylashtiriladi. Agar pul boshqa odam kartasiga tushayotgan bo'lsa, bu alohida huquqiy asos talab qiladi. Masalan, vakolatnoma, vasiylik, homiylik yoki qonunda belgilangan boshqa tartib bo'lishi mumkin. Biz oilamiz farqi yo'q degan yondashuv tizim uchun yetarli emas. Davlat pulni aynan kimga berayotganini aniq ko'rish kerak. 4-nozik jihat: chet elda bo'lgan fuqarolar. Agar pensioner yoki nafaqa oluvchi uzoq muddat chet elda bo'lsa, uning to'lov olish tartibi alohida tekshirilishi mumkin. Bu har doim to'lov to'xtaydi degani emas, lekin shaxsni tasdiqlash talabi paydo bo'lishi mumkin. Chet elda bo'lgan odam konsullik orqali yoki qonuniy vakil orqali qanday tartibda tasdiqlashi kerakligini oldindan aniqlab olish kerak. 5-nozik jihat: hujjatdagi ism familiya farqlari. Masalan, bir joyda Gulnora, boshqa joyda Gulnara yozilgan bo'lishi mumkin. Lotin va kiril yozuvlari almashganda ham xatolar chiqadi. Otasining ismi bir bazada bor, boshqasida yo'q. Tug'ilgan sana bir kun farq qilishi ham mumkin. Oddiy ko'rgan bunday xatolar pul tushishiga ta'sir qilishi ehtimoli bor. Shu sababli ID karta, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, bank ma'lumotlari va ijtimoiy organlardagi yozuvlar bir-biriga mos bo'lishi kerak. Men sizga eng ko'p so'raladigan hujjatlarni aytaman. Birinchisi ID karta yoki amaldagi pasport. Ikkinchisi PIN-FL raqami. U odatda ID kartada yoki pasport ma'lumotlarida bo'ladi. Uchinchisi bank kartasi yoki bank hisob raqami ma'lumotlari. To'rtinchisi pensiya guvohnomasi yoki pensiya tayinlanganini tasdiqlovchi ma'lumot. Beshinchisi ijtimoiy nafaqa oluvchilar uchun ariza, oila tarkibi, bolalarning tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki ajrim hujjatlari, zarur bo'lsa nogironlikni tasdiqlovchi hujjatlar. Agar siz boshqa odam nomidan ish yuritayotgan bo'lsangiz, masalan, onangiz yurishga qiynalsa va siz uning o'rniga borsangiz, vakolatnoma kerak bo'lishi mumkin. Ayrim holatlarda oddiy qarindoshlik yetarli bo'lmaydi. Men o'g'liman yoki men qiziman deb aytish amalda hamma joyda yetarli asos bo'lavermaydi. Rasmiy tashkilot hujjat so'rasa, bu sizga ishonmagani uchun emas, keyinchalik pul bo'yicha nizo chiqmasligi uchun. Nogironligi bo'lgan shaxslar uchun nogironlik guruhi muddati, tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi ma'lumotlari, parvarish zarurat haqidagi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Agar nogironlik muddati tugagan bo'lsa yoki qayta ko'rikdan o'tish kerak bo'lsa, buni ham kechiktirma o'tishlik lozim. Chunki to'lov huquqi aynan shu hujjatga bog'liq bo'lishi mumkin. Birinchi manzil, yashash joyingizdagi mahalla. Ayniqsa ijtimoiy yordam, bolalar nafaqasi, moddiy yordam, oilaning ijtimoiy holati bo'yicha masalalarda mahalla birinchi bo'lib yo'l ko'rsatadi. Mahallaga borganda mening ma'lumotlarim to'liqmi? Ijtimoiy reyestrda muammo yo'qmi? 15 avgustgacha identifikatsiya qilishim kerakmi deb aniq so'rang. Umumiy gaplashmang. Aynan to'lov turi bo'yicha so'rang. Ikkinchi manzil pensiya jamg'armasi bo'limi yoki ijtimoiy himoya organlari. Agar siz pensiya, nogironlik pensiyasi, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan bo'lsangiz, tuman bo'limiga murojaat qilib shaxsiy ma'lumotlaringizni tekshirtiring. U yerda pasport ma'lumoti, bank hisob raqami, yashash manzili, telefon raqami va to'lov holati bo'yicha aniqlik kiritish mumkin. Uchinchi manzil bank. Agar pensiya yoki nafaqa bank kartasiga tushsa, bankka borib mijoz ma'lumotlarim yangilanganmi? ID karta bo'yicha identifikatsiyadan o'tganmanmi? Karta mening nomimdami? Hisob faolmi deb so'rang. Ba'zan ijtimoiy organ tomoni joyida bo'ladi, lekin bankdagi eski ma'lumot sabab puldan foydalanishda muammo chiqadi. Ayniqsa karta muddati tugagan, PIN kod yo'qolgan, kartam bloklangan, telefon raqami eski bo'lgan holatlarda bankka albatta boring. 4-yo'l, davlat xizmatlari markazi yoki mypopgov.uz kabi elektron xizmatlar. Agar siz internetdan foydalana olsangiz, ba'zi ma'lumotlarni onlayn tekshirish mumkin. Lekin keksa odamlar uchun men ko'pincha yaqin qarindoshi bilan birga borishni maslahat beraman. Chunki bitta noto'g'ri bosilgan tugma, noto'g'ri kiritilgan telefon raqami keyin alohida muammo keltirib chiqaradi. Birinchi qadam, to'lov oluvchi odamning hujjatlarini bir joyga yig'ing. ID karta yoki pasport, bank kartasi, pensiya yoki nafaqa haqidagi hujjatlar. Telefon raqami agar mavjud bo'lsa,
SMS xabarlar, mahalla bergan ma'lumotlar, hujjatlarni alohida papkaga solib qo'ying. Ko'p odamlar aynan hujjatni topolmagani uchun bir kunlik ishni 3 kunga cho'zib yuboradi. Ikkinchi qadam, bankdagi ma'lumotni tekshiring. Karta egasi kim? Karta muddati qachon tugaydi? Karta bloqlanmaganmi? Telefon raqami to'g'rimi? ID karta ma'lumotlari yangilanganmi? Agar bank qayta identifikatsiya kerak desa, buni o'sha kuni bajaring. Bank xodimidan jarayon tugaganini tasdiqlab so'rang. Shunchaki navbatda turib qaytib ketmang, natijani biling. Uchinchi qadam, mahalla yoki ijtimoiy organ bilan bog'laning. Ayniqsa ijtimoiy yordam olayotgan oilalar oila tarkibi, daromad, yashash joyi, bolalar soni, nogironlik holati bo'yicha ma'lumotlar yangiligini tekshirtirish kerak. Agar sizga ariza yozish kerak deyishsa, arizada to'lov turini, shaxsiy ma'lumotlaringizni, telefon raqamingizni va murojaat sababini aniq yozing. Yordam bering deb umumiy yozish o'rniga pensiya to'lovim to'xtamasligi uchun identifikatsiya ma'lumotlarimni tekshirishni so'rayman deb yozish to'g'riroq. 4-qadam, qarindoshingiz o'rniga ish yuritayotgan bo'lsangiz, vakolat masalasini aniqlang. Agar onangiz yoki otangiz yurishga qiynalsa, mas'ul organlardan uyga borib xizmat ko'rsatish imkoniyati bormi? Vakolatnoma kerakmi? Notarius orqali rasmiylashtirish shartmi? Shularni so'rang. Har bir holatda tartib bir xil bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun taxmin bilan ish qilmang. 5-qadam, barcha javoblarni yozib boring. Qaysi kuni qayerga bordingiz? Kim bilan gaplashdingiz? Nima dedi? Qaysi hujjat yetishmayapti? Qachon qayta borish kerak? Bu oddiy daftar bo'lsa ham mayli. Keyin menga boshqacha aytishgandi degan holat bo'lmasligi uchun yozuv kerak bo'ladi. Ayniqsa bir oilada bir nechta to'lov oluvchi bo'lsa, hammasini xotirada saqlash qiyin. Birinchi xato oxirgi kungacha kutish. 25 avgustgacha deyilsa, ayrimlar Urduch avgust kuni boradi. O'sha kuni navbat ko'p bo'ladi. Tizim sekin ishlashi mumkin. Bitta hujjat yetishmasa ulgurmay qolish mumkin. Men tavsiya qilaman, bu ishni imkon qadar ertaroq bajaring. To'lov pul masalasi bo'lgani uchun buni keyinga surish kerak emas. Ikkinchi xato, norasmiy odamlarga ishonish. Kimdir, menga pul bering, men identifikatsiya qilib beraman desa, ehtiyot bo'ling. Rasmiy jarayon bank, mahalla, davlat xizmatlari yoki tegishli davlat organlari orqali bo'ladi. Hech kimga kartangiz PIN kodini, SMS kodini, bank ilovasi parolini bermang. Pensiya yoki nafaqa masalasida firibgarlar ham faollashadi. Ular aynan keksalarni qo'rqitib, pulingiz bloklanadi deb SMS kod so'rashi mumkin. Hech qachon SMS kodini aytmang. 3-xato. Mening nomimda bo'lmasa ham bo'laveradi deb o'ylash. Yo'q, bo'lavermaydi. To'lov shaxsga biriktirilgan. Agar pul bir odamga tegishli bo'lsa, lekin kartani boshqa odam ishlatsa, bu keyin savol tug'dirishi mumkin. Zarurat bo'lsa, hammasini qonuniy rasmiylashtiring. Bu oilangizni ham, pensionerni ham himoya qiladi. 4-xato, hujjatdagi kichik farqlarni e'tiborsiz qoldirish. Bir harf nima qiladi deb o'ylamang. Raqamli tizim uchun bir harf ham farq qiladi. Tug'ilgan sana, familiya, PIN-FL, pasport seriyasi, karta egasi ma'lumoti bir xil bo'lishi kerak. Xatoni ko'rsangiz darhol tuzattirishga harakat qiling. 5-xato. To'lov to'xtagandan keyin sababini bilmay turib vahima qilish. Agar pul tushmasa, birinchi qiladigan ish bankdan hisob holatini tekshirish. Keyin ijtimoiy organ yoki pensiya jamg'armasidan to'lov holatini so'rash. Meni pensiyadan chiqarib yuborishdi deb darrov xulosa qilmang. Ko'p holatda sabab texnik yoki hujjat bilan bog'liq bo'ladi va tuzatiladi. Agar pensiya yoki ijtimoiy yordam tushmay qolsa, avvalo oxirgi to'lov sanasini tekshiring. Har oy pul bir xil kunda tushmasligi mumkin. Ba'zan bir necha kun farq bo'ladi. Lekin odatdagi muddatdan ancha o'tib ketgan bo'lsa, bankka murojaat qiling. Hisobga pul kelganmi? Karta bloklanganmi? Texnik cheklov bormi? Shuni aniqlang. Agar bank pul kelmagan desa, pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy himoya organiga boring. O'zingiz bilan ID karta, bank karta ma'lumotlari, telefon raqami va agar oldingi to'lovlardan SMS bo'lsa, ularni ham olib boring. Mening to'lovim qaysi sababga ko'ra to'xtagan yoki kechikkan deb yozma yoki og'zaki aniq javob so'rang. Agar hujjat yetishmasa, qaysi hujjat, qayerdan olinadi, qachongacha topshiriladi, shuni yozib oling. Agar sizga arzu yozish kerak bo'lsa, arizada shaxsiy ma'lumotlaringizni to'liq yozing. Masalan, familiya, ism, otasining ismi, tug'ilgan sana, PIN-FL, yashash manzili, telefon raqami, to'lov turi. Keyin to'lovimni qayta tiklash va identifikatsiya ma'lumotlarimni yangilashni so'rayman deb yozing.
Ariza topshirganda kirim raqami yoki qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi so'rash foydali. Men yana bir narsani aytaman. Agar to'lov to'xtashi sizning aybingiz bo'lmasa, masalan tizimdagi xato yoki ma'lumotlar almashinuvidagi muammo bo'lsa, mas'ul organlar buni tekshirishi kerak. Siz og'zaki javob bilan cheklanib qolmang. Kerak bo'lsa yozma murojaat qiling. Yozma murojaatning kuchi shundaki, unga rasmiy javob berilishi kerak bo'ladi. 25 avgust sanasi atrofida ko'p odamlar shoshadi. Shoshilish firibgarlar uchun qulay vaziyat yaratadi. Kimdir telefon qilib, men davlat xodimiman, pensiyangiz bloklanmasligi uchun SMS kodini ayting desa, bu juda xavfli. Rasmiy xodim sizdan bank kartangiz parolini, PIN kodini, SMS tasdiqlash kodini so'ramaydi. Bunday kodni aytsangiz, kartangizdagi pul yechib olinishi mumkin. Shuning uchun keksalarga alohida tushuntiring. Telefonda hech kimga kod aytilmaydi. Karta rasmiy yuborilmaydi. Pasport nusxasi notanish odamga berilmaydi. Agar yordam kerak bo'lsa, faqat ishonchli manbaga boring. Mahalla, bank filiali, davlat xizmatlari markazi, pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy himoya bo'limi. Telegramdagi noma'lum guruhlar, ko'chadagi hujjat qilib beraman degan odamlar. Telefon orqali kelgan havolalar xavfli bo'lishi mumkin. Ayniqsa bank ilovasiga kirish havolasini bosmang. Bank ilovasiga faqat rasmiy ilova orqali kiring. Bugungi asosiy gap shuki, pensiya va ijtimoiy yordam olayotgan fuqarolar 15 avgustgacha o'z ma'lumotlarini tekshirtirib, kerak bo'lsa identifikatsiyadan o'tib qo'yishi kerak. Bu hammani birdek jazolash degani emas, lekin hujjati, bank ma'lumoti, yashash joyi yoki shaxsiy ma'lumotida nomuvofiqlik bor odamlar uchun to'lov vaqtincha to'xtab qolishi mumkin. Eng to'g'ri yo'l oldindan harakat qilish. Men sizga mutaxassis sifatida shuni maslahat beraman. Bugunoq oilangizdagi pensionerlar va ijtimoiy yordam oluvchilar ro'yxatini ko'rib chiqing. Ularning ID kartasi bormi, bank kartasi o'z nomidami, telefon raqami ishlaydimi, mahalladagi ma'lumotlari yangimi, hammasini tekshiring. Bitta hujjatni vaqtida to'g'rilash bir oylik pensiya kechikishining oldini olishi mumkin. Agar bu mavzu sizga tegishli bo'lsa, izohlarda yozing. Sizning hududingizda identifikatsiya bo'yicha nima deyishyapti? Mahalla yoki bank qanday talab qo'yapti? Boshqalar ham sizning tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, qo'shnilaringiz, qarindoshlaringizga yuboring. Chunki bu masalada vaqtida eshitgan odam pulni, asabini va vaqtini saqlab qoladi.